assalomu alaykum jurnalist va kanaliga xush kelibsiz haj ziyorati haqida qaror qabul qilindi saudiya arabistonida koronavirus pandemiyasi munosabati bilan ziyoratchilarga yigirma foizlik kvota cheklovi belgilanishi rejalashtirdi qayd etilishicha endi har bir davlatga berilgan kvotaning faqat 20 foizi miqdoridagi ziyoratchilar qirollikka haj ziyorati uchun tashrif buyurishlari mumkin bo'ladi saudiya arabistoni bu qarorni mamlakatda koronavirusga chalinish holatlari 100 mingdan ortganidan so'ng qabul qilindi ma'lumot uchun har yili 2.5 million ziyoratchilar haj qilish uchun makka va madina shaharlariga tashrif buyurishadi endi bu ko'rsatkich 500 ming kishiga tushirishi kutilmoqda eslatib o'tamiz aprel oyida haj ziyorati uchun tayyorgarlik bekor qilingan edi undan avvalroq pandemiya sabab umra ziyorati ham vaqtincha to'xtatilgan edi